Assalomu alaykum. Bugun man sizlarga o'zim ishlatayotgan mana bu Ekspert seriyasini SPF 15 ham bor, oqartiruvchi моментальный kremi va mana bu Aysul seriyamizni rolling gelimiz bor. O'shani гель складка, shuni sizlarga hozir обзор qilib ko'rsatmoqchi edim. Ikkalasi ham zo'r katalogda zo'r aksiyaga tushgan. Kimga kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Hozir man sizlarga shuni результат ini ko'rsatib beraman. Teridagi o'lik hujayralarni chiqarib, zo'r tozalab beradi yuzni. Mana, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana, уже chiqishni boshladi. Mana, уже o'lik terilar chiqishni boshladi. Buni qancha ishlatsangiz, yuzni tozalab chiqarguncha ishlataveradi. Endi hozir mana bu kremimizni результат ini ko'rsatmoqchiman. Yuzingizni yaltiratib, oppoq qilib turadi, xuddi тоналка ishlatganga o'xshaysiz. Mana, уже sezildi результат i. Mana, ko'rayotgan bo'lsangiz farqini, o'sha yuzni oqartiradi. Kimga kerak bo'lsa, mana shu katalogda judayam zo'r narxga tushgan ikkalasi ham, bemalol заказ berishinglar mumkin.